İfadalarını sadalaşdırın. Quyidagi 3 ta ifadani sadalaştıramız. Va birinchisidan boshlaylik. Bu yerda mana tangens alfa plus beta, bu yerda tangens alfa minus beta kelyapti. Tangens alfa plus betani o'rniga mana bu ifadani yozaylik. Bu holda birinchi kasrning mahraji quyidagicha ko'rinishda oladi. Suratini o'zini yozamiz. Tangens alfa plus tangens beta mahrajiga mana bu ifadani yozamiz. Tangens alfa plus tangens beta taqsim 1 minus mana bu ifoda. Tangens alfa ko'paytiruv tangens beta. Bu mana bular qisqarib ketadi. Demak bu ifoda teng bo'ladi 1 minus tangens alfa tangens betaga. Xo'p, keyingi ifodani ham yozaylik. Mana bu yerga suratini o'zini yozamiz. Demak tangens alfa minus tangens beta mahrajiga mana bu formulani qo'llaymiz. Keyingi formulani mahrajning o'rniga mana bu ifodani yozamiz. Tangens alfa minus tangens beta 1 plus tangens alfa tangens beta. Mana bular qisqarib ketsa bu suratga chiqadi. Demak 1 plus tangens alfa tangens beta ifodani hosil qilamiz. Bu yerda minusdan plusdan 0 bo'ladi ular. Birga birini qo'shsak 2 bo'ladi. Demak, mana bu ifodaning qiymati 2 ga teng ekan. Javob 2. Navbatdagi misolga o'tamiz. Mana buni topamiz. Bu yerda katangens alfa. Katangens alfani biz 1 taqsim tangens alfa deb yozishimiz mumkin. 1 taqsim alfa plus beta bo'lsa, demak tangens 1 taqsim tangens alfa plus beta. Demak tangens alfa plus beta uchun mana bu formulani qo'llashimiz mumkin. Demak bu ifoda teng bo'ladi. Bu yerda yozamiz. O'chiramiz. Birinchi hadni o'zini yozaylik. Tangens alfa ko'paytiruv tangens beta qo'shuv va buni suratga yozaman. Mahrajiga, demak mahrajda tangens alfa plus beta, ya'ni mana bu ifoda bor. Bu ifodani yozaman. Tangens alfa qo'shuv tangens beta taqsim 1 minus tangens alfa tangens beta. Ha mana bu ifodalar qisqarib ketadi. Qolgan ifodani yozaman. Mana bu hal. Tangens alfa tangens beta qo'shuv 1 minus tangens alfa tangens beta. Ha demak bu hadlar ham qisqarib ketsa, bir-birini yo'qotsa bir qoladi. Shunday qilib mana bu ifodaning qiymati 1 ga teng ekan. Navbatdagi misolga o'tamiz. Bu ifodani biz quyidagicha yozamiz. Mana bu ifodani ko'paytiruvchiga ajratishimiz mumkin. Mana a kvadrat minus b kvadrat. Ikkalasida ham kvadrat bor. U holda buni suratda mana bunday yozishimiz mumkin. Tangens 7 pi taqsim 24 minus tangens pi taqsim 24 ko'paytirilgan tangens 7 pi taqsim 24 plus tangens pi taqsim 24. Endi mahrajini yozamiz. Mana bo'luv, bo'luvdan keyin mana bu ifodani mahrajida yozaylik. Bu yerda ham 1 ni kvadrati deb olamizda a kvadrat minus b kvadrat formulaga tushyapti. Bu yerda ham mana shu formulani qo'llaymiz. Demak, u holda buni yozishimiz mumkin. 1 minus tangens 7 pi taqsim 24 ko'paytirilgan tangens pi taqsim 24 ko'paytirilgan 1 plus tangens 7 pi taqsim
24 köpəytirir tangens pi tasın 24. Yəni mənə bir də kvadratı ham var. Demək, hamısının ifadəni kvadrat ekan. Mənə bir də kvadrat ekan. Hop, indi mənə bir də bunu ajratarız. Əgər mənə bu ifadə ilə bu ifadəni aladigan bolsak, tangens alfa plus betanı qollaşımız mümkün. Mənə bu formulanı qollaş imkanını verədi. Mənə bu ikitasını aladigan bolsak. Çünki mənə surətdə plus bunun mahrəcdə minus. Minus. Mənə bu ikitasını alaqıda alamız. Şu ikitasının oranı biz quyidagini yazışımız mümkün ekan demek. Tangens alfa plus betanı qollasak tangens 7 pi taqsim 24 qoşu pi taqsim 24. Demek mana bu ikkita ifadanın o'rniga, mana bu ifoda taqsim buni o'rniga biz mana formulani qo'llab quyidagini yozdik. Endi mana bu ikkita ifodaga e'tibor beraylik. Mana bu ikkitasiga. Bunga mana bu formulani qo'llashimiz mumkin. Bu yerda minuslik, bu yerda pluslik. Mana ikkitasiga mana bu formulani qo'llashimiz mumkin. U holda bu yerda tangens 7 pi taqsim 24 minus pi taqsim 24 ni hosil qilamiz. Yani yine hamasın dolu hamasın kvadratı. O sadelastramız tangens 7 pi koşu pi 8 pi 8 pi taksim 24 8 gibi çıkartır orasık pi taksim 3. Tangens bu yerde 7 pi'den pi'ne erisek 6 pi 6 pi taksim 24 6 bilan 24'ı çıkartırsak pi taksim 4. Yani hamasın kvadratta. Tangens pi taqsim 4 1 ga teng. Bu iljosda 3 ga teng. Tangens pi taqsim 3. Demak iljosda 3 ning kvadrati. Bu esa 3 ga teng. Shunday qilib mana bu misolning javobi 3 ga teng ekan.